iqtisodiyotga oid lavhalar bilan davom etamiz. Sirdaryo viloyatining sanoatlashgan shahri Yangiyerda o'tgan yili 672,5 milliard so'mlik, joriy yilning o'tgan davrida 300 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqarilgan. E'tiborlisi, ishlab chiqarishning asosiy ulushi kichik sanoat korxonalari hissasiga to'g'ri kelmoqda. Mavzuni muxbirimiz aniq misollar bilan davom ettiradi. Yangiyer shahri aholi soni 45 ming nafarga yaqin bo'lib, ular asosan ijtimoiy va sanoat tarmoqlarida mehnat qiladilar. So'nggi yillarda mazkur kentda kichik biznes va xususiy tadbirkorlik, xizmat ko'rsatish sohalari ham keng rivojlanib bormoqda. Masalan, tadbirkor Nosir Said Zahriddin yosh bo'lishiga qaramay, shahardagi yirik korxonalardan birining rahbari. 2021 yil tashkil etilgan mazkur quvvatga tadbirkorning 1,5 million dollarlik sarmoyasi sarflandi. E'tiborlisi o'tgan yilning o'zida 1 million dollarlik eksportni amalga oshirdi. Korxonamizda 200 nafar ishchi xodim hozirgi kunda mehnat faoliyati bilan band. Mahsulotlarimiz 100% eksportga yo'naltirilgan. Korxonamiz Sirdaryo erkin iqtisodiy zonasining yangi shahar hududida joylashgan bo'lib va buning natijasida yer, mol-mulk solig'i va suv resurslaridan foydalanganlik to'g'risida imtiyozlar mavjud. Korxonamiz faoliyatini yanada kengaytirish maqsadida yana 500 ming dollarlik miqdordagi investitsiyalar kiritib, ish o'rinlarini va ishlab chiqarishni ko'paytirishni rejalashtirilgan. Shuningdek, hududda yana qator loyihalar ishga tushirilmoqda. Masalan, mana bu korxona bir oyda 1 million juft paypoq ishlab chiqara oladi. Hozirda yakuniy sozlash va sinov ishlari olib borilmoqda. Mazkur quvvatda 80 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Mazkur korxonaga mahalliy investorning 2 million dollarlik sarmoyasi yo'naltirildi. Uskunalar asosan Xitoy davlatidan keltirilgan bo'lib, xavfsiz, energotejamkor, yuqori samarador texnologiyalarga asoslangan. Bizda eksport geografiyamiz asosiysi hozir Italiya bilan katta shartnomamiz bor. 2 million dollarlik shartnomamiz hozir bor. U shartnomalar yana hozir boshqa davlatlar bilan birga ham gaplashib nima qilib chiqyapmiz. Bozorimiz yetarli. Ishchi o'rinlarni ham 400-500 nafarga oshirish rejalashtirib qo'yganmiz. Ishchilarimiz asosiy ayollar bo'ladi. Ular ayollar daftaridan. Yana bir quvvat xorijiy investorning 3,5 million dollarlik un tegirmoni joriy yil boshida erkin iqtisodiy zona hududida to'liq quvvatda ishlay boshladi. Mazkur korxonada 50 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Bu yerga keltirilgan asbob-uskunalar barchasi Turkiyadan keltirilgan bo'lib, barchasi zamonaviy va xomashyo Qozog'istondan keltirilib, u bizda qayta ishlanadi. Tayyor mahsulot boshqa chet davlatlarga eksport qilinadi. Yangi shahri asosan ko'p qavatli uylardan iborat bo'lib, bu yerda bo'sh yer topish biroz mushkul. Bor yer maydonlardan ham unumli foydalaniladi. Masalan, mana bu loyiha qiymati 10 million dollar bo'lgan 11,5 gektarlik gidroponik issiqxonada joriy yil boshida ilk bor sinov tariqasida 2,5 ming dona qovun ko'chatlari ekildi. Ushbu mahsulot mayning o'rtalarida pishib yetiladi. Qovun sorti Dakar. Dakar degan sort. Tanasida 3 tagacha hosil bo'ladi. Eng ko'p 3 tagacha. Bunsa 2 tagacha olinadi. 1 kilodan 1,5 kilogacha bo'ladi. Bu yil birinchi marta ya'ni tajriba qilib ekdik. Agar yaxshi bo'lib ketsa, bundan keyin 5 gektar, 10 gektar ekamiz. Bundan tashqari 5 gektar bodring mahsulotlari peshma-pesh mahalliy bozorlarimizga yetkazib berilmoqda. 2,5 gektarlik pomidor esa asosan eksportga yo'naltirilgan. Bugungi kunda pomidordan gektariga 80-100 tonna hosil olinmoqda. E'tiborli tomoni mazkur loyiha orqali 120 nafar xotin-qizlar ish bilan band. Xullas, Yangiyerning iqtisodiy imkoniyatlari kengayishi barobarida aholi farovonligi ortib, qator ijtimoiy muammolar yechimiga ham xizmat qilmoqda.